Qur'oni Karimda vatan tushunchasi. Qur'oni Karimda vatan so'zi o'rin, joy ma'nosida bir yerda kelgan. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Laqad nasarakumullohu fi mawatina kathiratin. Va tahqiq, Alloh sizlarga ko'p joylarda nusrat berdi. Tavba surasi 25-oyat. To'g'ri, bu so'z biz o'rganayotgan vatan ma'nosini to'la anglatmaydi. Biroq, Qur'oni Karimda vatan haqida biror og'iz so'z aytilmagan ekan deyish noto'g'ri. Chunki kalomi sharifda insonning turar manzili, vatanini hovli, qishloq, shahar, diyor va yer ko'rinishida zikr qilgan. Inson dunyoga kelarkan mana shu joylarning birida beshak qo'nim topib, ularni vatan tutib hayot kechiradi. ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم اگر بز ularga o'zlaringizni o'ldiring yoki o'zingizni diyorlaringizdan chiqaring deb farz qilganimizda Nisa surasi 66-oyat. Imom Faxriddin Roziy rahmatullohi alayh o'zining At-Tafsirul Kabir kitobida ushbu oyatni Alloh taolo vatandan ayrilishni inson o'zini o'zi o'ldirishiga tenglashtirmoqda deb tafsir qilgan. Alloh taolo bu bilan farazan men ularga juda qiyin ikki ishni bajarishni farz qilganimda itoat etmagan bo'lardilar demoqda. Juda qiyin ikki ish jonni o'ldirish va vatandan ayrilish. Tarozining bir pallasida jonni o'ldirish og'irligi tursa, keyingi pallasida unga barobar vatandan ayriliq turar ekan. Aql insonlar fikricha vatandan ayrilish juda qiyin, uning alami jonni o'ldirish alamiga teng keladigan ishdir. Bu esa vatanga bog'lanish va unga muhabbat qo'yish qalbga chuqur o'rnashgan ish ekanini ko'rsatadi. Abu Hayyon rahmatullohi alayh Tafsirul Bahril Muhit kitobida oyatda diyor vatandan chiqish qiyinligiga dalil bor. Chunki Alloh taolo uni jonni o'ldirishga tenglashtirgan degan. Vahba Zuhayli rahmatullohi alayh Tafsirul Munir kitobida Alloh taoloning o'zingizni diyorlaringizdan chiqaring so'zida vatanni sevish, insonning unga qattiq bog'lanishi, undan chiqarish jonni o'ldirishga teng, tark etish qiyin ish ekanligiga ishora bor, deydi. Olim o'zining Tafsirul Vasid kitobida esa Alloh taoloning o'zingizni diyorlaringizdan chiqaring so'zida inson tabiatida o'z shahriga muhabbat qo'yish, vatanni sevish qalbga o'rnashgan va unga bog'liq ish ekaniga ochiq ishora bor. Chunki Alloh taolo diyor va vatandan chiqishni jonni o'ldirishga tenglashtirdi. Har ikki ish ham qiyindir. Ko'pchilik insonlar qancha mashaqqat, qiyinchilik va siquvga yo'liqsa ham vatanning bir zarra tuprog'iga beparvo bo'lmaydi deb yozadi. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه birinchi peshqadam muhojirlar va ansoriylar va ularga yaxshilik bilan ergashganlar Alloh ulardan rozi bo'ldi ular ham Allohdan rozi bo'ldilar. Tavba surasi 100-oyat. Faxriddin Roziy rahmatullohi alayh ushbu oyat tafsirida muhojirlar ansorlardan fazilatda ustun bo'lganlari va buning 4 sababi borligini aytadi. O'sha sabablar qatorida muhojirlar vatan, oila va qo'shnilardan ayrilish mashaqqatiga bardosh berganlarini sanab o'tadi. Alloma Mulla Ali Qori rahmatullohi alayh Mirqotul Mafatih asarida aytadi.
suyukli vatandan ayrilish eng katta fitna balodir. Shuning uchun Alloh taolaning fitna qatl etishdan yomondir so'zi vatandan chiqarish deya tafsir qilinadi. Chunki bu so'z va sizlarni chiqargan joydan ularni ham chiqaring oyatidan so'ng kelgan. Baqara surasi 191 oyat. Sabr og'ir uch narsa boshga kelganda ketkazadi aqlning aqlu hushini. Suygan elidan chiqmoq biri, ham yana yoronlar u habibang tashlab ketishi. Innallazi farada alaykal qur'ana laradduka ila ma'ad. Senga Qur'onni farz qilgan zot albatta seni qaytar joyga qaytarguvchidir. Qasas surasi 85-chi oyat. Imom Nasafiy rahmatullohi alayh o'zining Madarikut Tanzil va Haqoiqut Ta'vil tafsirida aytadi. Bu oyat Makka bilan Madina orasidagi Juhfada Nabiy sallallohu alayhi va sallam o'zi va ota-bobolari tug'ilgan joyga mushtoq bo'lgan vaqtda nozil bo'ldi. Abdul Qodir Mulla Havish rahmatullohi alayh o'zining Bayonul Ma'oni tafsirida keltiradi. Davoni Al-Aud kitobida aytadi. Yahyo ibn Salomdan rivoyat qilinadi. Menga yetgan xabarga ko'ra Nabiy sallallohu alayhi va sallam Makkadan Madinaga yuzlanib, Juhfaga yetganlarida Jabroil alayhissalom tushib, "Ey Muhammad, tug'ilgan yeringizni sog'inyapsizmi?" dedi. U zot, "Ha," dedilar. Shunda senga Qur'onni farz qilgan zot oyati nozil bo'ldi. Hazrati Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam do'sti Jabroil alayhissalomga Makkadan chiqqanlarga endi 3 kun o'tgan bo'lsa-da vatanni sog'inganlarini ochiq izhor qildilar. Qayerda bo'lmasin, Alloh taolo bandalari qalbiga vatan muhabbatini jo qilgan. Har bir maskan o'z ahliga mahbub ko'rinadi. Qachon bo'lmasin, uni boshqasidan ustun qo'yadi. Faqat unda xotirjam bo'ladilar. Hatto hozirgi vaqtda qishloqdagilar shaharga borsalar, u yerdagi holat qishloqlardan chiroyli va qulay bo'lishiga qaramay, yaxshi uxlay olmaydilar. Shaharda qishloqda yo'q ko'rmagan narsalari bo'ladi. Shunday bo'lsa-da, kechami, issiqmi yoki sovuqmi, tezroq ishini yakunlab, butun kuchini o'z oilasida uxlashga sarflashiga guvoh bo'lasiz. Alloh iroda qilgan hikmat sababli shunday bo'ladi. Shuning uchun har bir mavjudot o'zi tug'ilgan vatanga oshiqadi. Bu narsani Alloh mavjudotlarda tabiiy xislat qilib qo'ygan. Tuya o'z yeriga, qush iniga, yovvoyi hayvonlar o'rmoniga, baliqlar suviga va inson o'z vataniga oshiqishini ko'rasiz. Garchi manfaati va rizqi boshqa joyda bo'lsa ham. Demak, Alloh taolo bandalari qalbiga vatanga bo'lgan muhabbatni jo qilgan. Har bir maskan o'z ahliga go'zal ko'rinadi. Inson faqat undagina xotirjam bo'la oladi. O'z uying, o'lan to'shaging degan o'zbek maqoli bejiz aytilmagan. Shunga o'xshash maqollar har bir xalqda borligi tayin. Chunki vatan muhabbati millat, yurt tanlamaydi. Alloh taolaning o'zi shunday bo'lishini iroda qilgan.